sevdayım. Toxtat olmaymiz qala yurgizganmi xudoyim. Çarp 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 balak. Toxtat olmaymiz qala. Çarp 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 balak. Toxtat olmaymiz qala. Seyit ortupta. Gebeyim ben şu Aydan anı. Uşak hatını siyasi hazım kulağımadım. Oysa isteyen de bu veçiyo bu inige hadi yetmeydin. Kekkeygen, kekkeygen. Oy güldüm. Gelin ayı, şunda oy kılıp ne işledi doğunutlarını doğurladın güzel? 4 yıldan beri bu tuduğlan tülünü doğuluyup, uzman yeni ayta olmayıdıken bop kazandın. Rene de? Ha? Yeni. Aynısı doğru özü ismini aytkenim de, uyattan kızayıp gidemem. Şimdi ye yolsa yege kim gitsem deyim. Vay be köşte menge makul buludiz. Egen kul, amat sizge kul vakıptı. Mahkem işleyin. Muhabbet geldi. Öyle. Al bu değil. Vay egem kol kudaki şükür. Kudaki şükür. Vay. Vay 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 vay. Kimen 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 kimen. Vannaga yüğün vannaga. Kim kim kim. Vannaga kim. Vannaga kim. Vay toba kaldı be. Hop de yapma. Bu kadın. Hop. Vay hayyan bu yapsılay mı? Hayyan bu meyley. Daha izi şey olsun. Oğlum eken de tek uyupam. Bak şimdi labaya toysa. Çi! Bit kopa eti şey eken. Niye mi? Bit, bit. Vay gulay. O oydana koy goy. Kan dedi kasalike davaymış. Yomruyda kaçıp. Koyga tutuydum degen de. İt bokaydan kaçıp, bit bokaydı dıç gezer bu oladı mı? Vay, kim ayı? Ye? Kesinler, yem kul. Kalaysan? Assalamu aleyküm, toga. Sağ aman kaydın mı, ciyan? Rahmet, toga. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Anca buldum ki geninge. Keçi. Bana kara ya. Biz bir haber kapımızda. Hmm. Eşkisi yok kanı turge. Ucuyen.
Xo'p, yaxshi bo'ldi da. Qani o'tiringlar. O'tiring. O'ting. Xudoga shukr. Xudoga shukr. Ha, qani amin. Qadam yetdi, balo yetmasin. Amin. Allohu akbar. Xush kelibsizlar. Obo jiyani. Albatta. Qani? Dasturxonga qo'yaylik. Mana. Qizing qani? Nonga chiqadi. Hozir kiradi. Oling. Olib o'ting. Shunaqa narsalarga bolani hadeb yugurtiravermasdan o'zing chiqib kelsang bo'lmaydi, xotin. Birinchi marta chiqishimi? Tavba qildim. Qani? Oling. Oling. Sen nima ish qilasan uyda o'tirib? Yig'lab yotgan bolang bo'lmasa. A qizing dars qilish kerak. To'g'ri taxir. Birinchidan men ham ishli odamman, tuzukmi? 8 soat bo'yib davlat ishda ishlab kelyapman. İkincidən, şu uyda tüygəndən kiyin, toy dona non kutayıp kesini babakta. Üçüncüdən, sen ya yana kolunu soğuk suge uyduygenim yok. Nege ki bir onu amanatı? Hey! Hey! Nime gəbir onu amanatı bolarken? Yok, nime gəbir onu amanatı bolarken? Nime gəbir onu amanatı bolarken uyalmaysan? Bu kızın hanımda şuna gəbirlerini gəbir gəla. Bir onu gəbirmeyi kimdi ki? Ana otası kutayıptı. Yata bakıldım. Bir yağını bolasak zorlayabildi mi? Hay, ağzına karab yapar. Bura onu bolasak zorlayıp olmasa özü tuğ bildin mi? He, örgüldüm. Vay dat! Tuğaman! Tuğaman dedim mi, tuğaman? Tuğ? Tuğaman. Kuraylık. Yok diye bayıldım. Az günü de şamal yaşayız baydı işte. Doğlan siz otu gizetti işte. Yaşırağı kendiniz dede can. Uzun kızalağım. Suratlarını yok attıydın ki senge hatın. Niye yok attıyken mi? Leyni ayeske salaya büyüktü. Ne mi bu? Hoş. Uzun atası. Sizni yasimingizni ko'tarib yissinmi? Shu desang jiyan. Jiyan o'rganib qolibdim. Bolaning ovozi eshitilmaydigan uy uymi? İşonsan, şu sayyara borligi uchun uyga kelaman. Bo'lmasam keyin ham kelmaydi. Kelin oyim tug'ib beraman deyaptilar-ku. U qachon tug'adi-yu, qachon sayyoradek bo'ladi? Nima? Boshqalarning xotini bir yo'la o'yashab turgan ekanmi? Hammaning ham bolasi bir pacha ertadan katta bo'ladi. Mana kızım sayoya. Mana yeyde kimleyin. Papkenin içinde defterleyin, kitaplayın boy. Gel kal kızım. O zaman uygulayın senden. Fakat bize hava yaptığı hop mu? Unutma. Çüçü var anı hom sen hapsanlar. Yok sayoya beni kızım. Hiç kimse vermeyim ben. Vermeyim ben. Sayoya beni kızım. Tog'a. Bolanı o'z holiga qo'ying. Unda nima ayb axir. Men shu yerda. Sayyora hech qayerga bormaydi. Voy. Mana shu qizcha ko'chada qolganida biz bag'rimizga oldik, biz. Yetimlikni bildirmadik. Endi menga rahmat tog'a deyish o'rniga,
Hey yok be yok tap durusta op ketaman deysen ciyan otam deken bu dakika bulmaydı ciyan bu dakika bulmaydı. Doğru doğru. Sayyora seni kızın ekem kola kola aksa lekin nahat bir ağız ben bilen maslalaş gerek bulmasa. Ben ham otam manku. Bopta, bopta, bopta. Bir kun serekide tursun, bir kun bizdikide. Ne mi diyorsun anası? Bir gel serekide duradı, bir gel bizdikide duradı. Neye git düşünmeyse, onge ama asan emez akıl bir kapı cahide yaşayış. Ozu bulmaydı, ozu bulmaydı, bulmaydı, ozu bulmaydı. Bopta, bopta. Asan birleşmeydi dostu. Şaytonge hay verin. Dada, eşik ne oci? Korkup edeyim ben. Oci ile. Gel etti verin. Ne mi? Gel etti verin. Gel et. Kelet. Mana senga kelet. Keletmiş ha? Hop tabi bu ma. Sayyorani men katta qildim. Birovga berib yuboradigan kızım yok. Menga desa, qo'lingdan kelganini qilaysanmi? Kimga borib asqsang qilaver. Sayyorani Amerika. Meni kızım. Yığlama kızım, korkma. Neşle sakınmaydı kızım, sen meyli kızım sen. Ben hiç kimse seni vermeyim ben. Uzun katı kıyam ben seni. Uzunlu kızım sen. Ola kızım. Yine kolay kalitli beri Men kalitni beying deyapman. Odam podam emas ekansiz u. Voy xudoy vey. Dedijon, oching meni olib ketding. Dedijon, ketaman dedi. Ochinglar, meni olib ketding dedi. Xudoyim bilib bacha bermagan ekan. Satqa odam keting. Dada. Eshikni oching dada. Qizim, sal nari tur. Hoy. Hoy, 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 hoy. Esi joydan buni deyan. Uylanaman desen hattını sonra okurup koyamadı senge. Ahır bunun kıpkızıl cindik o. Yeşildi buz ya, yeşildi buz. Koy, koy bacan, yığlama, yığlama. Yığlama, yığlama, canım yığlama. Siz bacı bakmayın. Yaşlı bit bakın. Hay mi? Ajab qildi, xo'p qildi. Sizga ham o'zi shunaqa xotin kerak. Maladis, Mayyam. Thank you.
Mana aka rozi bo'lasiz endi. Shoshmang, biror narsam qolib ketmabdimi? Hozir ha. Rahmat aka, omon bo'ling. Rahmat. Yaxshi yetib oling. Bu yerga yuramiz. Ya, nima, birinchi marta kelishimmi? Nega bilan qolib? Masalan, yur degandan keyin yuraolmaysan. Nega yurar ekanman? Teskari tomonga boshlayapsan-ku. Ya. Tavba qildim ey. O'tgan safar ham seni deb 1,5 kun qidirganmiz. Serkiga o'xshab oldimga chuv olgansan. Kim serka? Bosh, gapir. O'zlari emasmi tentak takiga o'xshab oldimga tushib pildillab ketgan? Ha? Hali ham kechagida esimda turibdi. Yana ko'zini loq qilib tuhmat qiladi-ya. Ammammi keslaridami? Nurota eslaridami? O'shanda ham turding. To'rvasini yo'qotgan lo'liga o'xshab o'zim yo'l boshlaganman o'shanda ham. Hoy, qomkalla. Ammamlar Nurotada emas, cho'ponatada yashaydilar, bildingmi? Yo'l boshlagan menmi baribir? Go'rga boshlagansan. Ikkalamiz yarim kechagacha tentirab yurganmiz. Bo'pti, men bilan bormaysanmi? Mensiz yurolmaydilarmi? Bilganingni qilay. So'raganlarga menga salom deb qo'y. Ne o'zim ham ketaveraman. Assalomu alaykum, Xorvang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hamma o'zgarib ketdimi? Bir yilgina kelmasang shuda. Hamma yoni bizni yuborishibdi. Gaping to'g'ri. Rahmat. Kira qolinglar. Yur. Charchamadingmi? Yo'q. Seni ham yo'ldan qoldirdim. Ketishga ulguraman. Egam qul aka. Saidaning mazasi yo'q. Isitmalab yotibdi. Nima qilishni bilmayapman. Saida? Nima bo'ldi qizim? Mana sayyorani olib keldim. Men keldim Saida. Uyda doim birga bo'lamiz. Birga o'ynaymiz. Ko'zingni ochqol. Yonidan bir qadam ham jilmadim. Yotaman dedi, joy so'b berdim. Tashqariga chiqqanim ham yo'q. Tepasida jurnal o'qib o'tirdim. Bir pasdan keyin ingray boshladi. Peshonasini ushlab qarasam, issiq. Sochig'ini qo'llab ke. U bo'ladi. Mana. Hozir qizim. Biroz chida. Doktor chaqirish kerak. Doktor kerak emas. Doktor qizbachani jonini og'ritadi. Tutib chiqsin. Buvim kattakon tabib o'tgan. Manga ham ozgina o'tib qolgan. Yordamlashib bor. Thank you.
Dokani ol. Şundayım mı? İki bukla. Bo'ladi, yur. Yaxshi. Saida? Saida. Mana uni ichib ol. Saida. Ich. Yaxshi. Yana ozgina ich. Ana, endi tezda tuzalib ketasan. Hozir terlaydi, ko'ylakni almashtirib turish kerak. Yana biron joyga bormoqchimisiz? Ha. O'g'illarimni olib kelishim kerak. Men ham boraymi? Bu borada ustasi farang ekansan. Lekin bu yog'ini o'zim yeplayman. Ular internetda ekan. Menimcha beg'alva bitadi. Yaxshisi Saidaga qarab tur. Ertaga ketarsan. Sayyoram bir o'zi yepla olmaydi. Zulxumor? Hoy Zulxumor. Hozir. Labbay xola. Akalaring keldi bolam, yugur. Hozir. Egam qul aka, akalarim kelishibdi. Men keyinroq chiqib xabar olarman. Rahmat singlim. Ammo lekin internet direktori bilan ham gaplashaveraman. Ayo, mayli. Hech bo'lmasa bu yog'ini o'zimga qo'yib ber. Ya assalomu alaykum ustoz. Assalomu alaykum. Salomat, chaqirib yursizlar. Ishlar bilan chaqirib. Voy xolagina, o'rgilsin. Yaxshimi? Bo'ylaringda o'zim aylanay. Esenomon keldilaringmi? Voy, voy, san jon bormisan, bola? Seni ham salobamisiz. Ko'radigan kun bor ekan. Ha, Xudoga shukr. Zulxumor sizlarni juda ham sog'indirdi. Xush kelibsizlar, o'rgilay. Xush vaqt bo'ling. Yaxshi haligi kelmaganingizlarga ham ancha bo'ldi-yu. Ha, ancha o'tib ketdi. Tirikchilikda. Mendan xafa bo'lishdimikin deb o'ylab yuruvdim-da. Yo'q, xafa bo'lganimiz yo'q. Nega xafa bo'lamiz, xolajon? Ha, endi xolajon, sizdek odamdan xafa bo'lsak, oxiratimiz kutib ketmaydimi? Voy, o'zim o'rgilay seni. Mana Hasandan xafa bo'lsa bo'ladi. Mana nimaga? Bu kasofati deb ertalabdan beri shahar aylanamiz. Ey yunkishsin seni. Agar bu bilan shahar aylanishga chiqsam bir narsa bo'ladi-da, ishim yurishmaydi. O'zi ortimdan ilakishmaganida olib kelmoqchi emasdim. Hammasiga o'zing aytarsan. Janjallaring hali ham bormi? Qachon tugaydi o'zi? Yo, tavba qildim. Qani uyga kiringlar. Akajonlarim. Voy singlim, yaxshimisiz? Hasan aka. Hey, hey, hey. Voy Hasan aka. Singlim, tuzukmisan? Yaxshimisizlar? Ishlaring yaxshimi? Kennoyim, jiyanlarim yaxshi yurishibdimi? Qishloqlar tinchmi? O'zingizlar yaxshimisizlar? Farida turmushga chiqibdi. Sinfdoshim bor deb eslamaydi yomon. Tentey buzoq. Hasan aka, arabangiz buzilmadimi? Ha, yuribdi. Jalil 5-chi g'otda? Ha, 6-chida ya. Mehrining ham tili chiqib qolgandir-a. Ana bu bukir kampir hali ham bormi-la? Haliga tegirmonning orqasiga chi? E, ha. Buncha bidillamasang, a, oldin ichkariga kirishsin. Undan keyin har qancha gaping bo'lsa so'rayverasan. Qani bolalar, ichkariga kiringlar. Qani o'zingiz bo'lsa qolasan. Qani yura qoling. Sen ana bu narsalarni ol. Bo'l tezroq yuklarni ol. Hey! Yordam bermaysan bu o'zing? E, bola qol dedim-ku. O'rgildim. Sen o'xshagan mirza teraydi. Bo'l tezroq. Mendan katta bo'lmasam ko'rsatib qo'yardim senga. E, o'rgildim shunaqa. Ko'rgandim.
Salom yigitlar. Aytib bera olmaysizlarmi? Yotoqxonalar qaysi tomonda? To'g'ri yursangiz shunaqini ko'rib. Rahmat. Omon bo'linglar. O'qishlaring qalay? Yaxshi. Qachon keldingiz dedi? Kecha. Sayyora bilan Saidani olib keldim. Endi sen bilan Komilni ham olib ketsam, oilamiz yanada jamuljon bo'ladi. Komil bormasa kerak. Nega? Axir men keldim-ku. Endi boshqacha yashaymiz, o'g'lim. Meni sizlardan boshqa hech kimim yo'q bu yorug' olamda. Endi faqat sizlar uchun yashayman. Mana ko'rasan. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Odamlarni havas keladigan bo'ladi. Qasmi qastiga yashaymiz, o'g'lim. Dada, nega menga bu gaplarni aytyapsiz? Men bormayman deganim yo'q-ku. O'zim ham singillarimni sog'indim. Ko'rmaganimga ham ancha bo'ldi. Shaqaloz opamni ham sog'inganman. Sog'insang, darrov borib ko'rib kelsang bo'ladi-yu. Bitta shaharda yashaysizlar axir. O'shalarni uyiga borgim kelmaydi. Anavi Fathulla meshni ko'rsam, jonim chiqib ketadi. Ha. Komil darsami? Hali sinfga kirsam, bugun darsga kirmabdi. Nega kelmaydi? Qayerga boradi? Bilmadim. Bo'pti. Xonangga bor narsalaringni yig'ishtir. Komil olib ketgani ertaga kelarman. Ketdik. Qani. Akalaringga oling choydan. Choydan quy qizim. Oling aka. Qani bolalarim. Olinglar, bismillahirrahmanirrahim. Hasanjon, aylana, ol bolam, noyingni qara. Magizlardan, yong'oqlardan yeb o'tirgin Husanjon. Rahmat senga, rahmat. Shu desang, bu akalaring Zulxumor qizim yoshligidan shunaqa bo'lsa. Kechagiday esimda, butun ko'chani boshlariga ko'tarishardi-ya. Onang rahmatli Rahimaxon bularni yarashtiraman deb voy joni halagidi, ey, men nuqul hoy Rahimaxon, bir kun katta bo'lishar, o'shanda esi kirib qolardir dedim. Voy voy voy, hech ham tinchlik yo'q edi-ya bulardan. Ey, xolajon, agar bilsangiz, biz hatto onamizni qornida ham janjallashganmiz. Ha. O'zingizga ma'lum, erkak kishi mushlashgandan keyin goh oyoq deyib ketadi, goh qo'l deyib ketadi, a? Ha, tegadi, tegadi. Onamiz sho'rlikni ham rosa qiynagan ekanmiz. Ha. Bechora voy voylab qolar ekanlar. Voy tavba. Dadam bo'lsalar qimirlashyapti, bolalarimiz sho'x bo'lar ekan deb xursandlar. Ha. Bu uyun kuygir menga o'shadan tinchlik bermasdi. Voy tavba.
Men yosh bo'lsam ham qo'ymasdim. Xolajon. Men bu dunyoga kelib, bor yo'q 15 daqiqa mazza qilib yashaganman. Ha, qaray. Keyin tomdan tarasha tushgandek mana palakat tug'ildi-yu, hayotim xudo urdi qo'ydi. Shuning uchun biroq kishi menda hayotingda shirin lahzalar bo'lganmi desa, ha, bo'lgan. Lekin 15 daqiqa dirdim. Bu tug'ilgandan keyin yayarab qoldim. 15 daqiqa odamga o'xshab yashadim. Ah, dunyo keng bo'lib ketdi. Bo'lar ekan u dedim. Keyin Rasibaga mana tug'ildik. Qarasam, mana u yotibdi. Achiq ichiq ko'zilib, ko'zimni yo'l. O'shanda ham kerak edi. Bolajon, bu o'shanda ham mushukning bolasi edi. Onamiz rahmatlik meni katta choshakka o'rab qo'yardilar. Mana uni bo'lsa kichkinagina ro'molga tugib qo'ya qolardilar. O, terak. Xola, bu terak kimga kerak? Kalta xaltachi. Qachara o'zingni? Voy, qo'ysalaringchi. Nima bo'lsin o'rgilay? Qalta deydi? Kim qalta? Senda. Voy, iloyim ko'p yashanglar. Omon bo'linglar. Umrlaring uzoq bo'lsin, bolalarim. Rahmat qolinglar, rahmat. Lekin doim inoq bo'l. Qani kiraver. Yur. Zabar kelganida tog'larimiz kamroq edi. Ko'payib qoptimi, xola? Ha, bahorda ikkitasi bola ochildi. Urushib qolmanglar deb alohida-alohida xonaga joy solib qo'ydim. Boshqa-boshqa hovlida bo'lganda yana ham yaxshi bo'lardi-da. Bemalol boshqa shaharga deyaver. Ha, mayli. Bu yo'ldan charchab kelgan bo'lsangiz kerak. Kirib damlanglar, olinglar. Bugun endi kech bo'lib qoldi. Qani, ilohi amin. Amin. Nasrxonimizga xudo baraka bersin. O'tirgan o'rnimiz yo'qolmasin. Yoshlarga umr, qarilarga iymon bergan yaratgan ekan. Alloh qo'yibsizlar. Qani bu yo'l bo'ldi. Qolgan gapdan keyin gaplashamiz. Sog' bo'ling. Xo'p. Yaxshi yotiringlar o'zingizlar. Xo'p, rahmat.
Mana bu ikkita xona meniki. Qishloqdagi uyimizdek keyin bo'lmasa ham shundaygina. Mashga kelasiz-ya? Ha, men idish tovolarni yuvib xolam bilan yotaman. Bo'pti, yaxshi yotib turinglar. Xo'p, xo'p. Ke bo'la. Masalaringni ola qol. O'zing ham yaxshi davolgin, bo'jon, bo'ptimi? Rahmat. O'zingdan baraka top, yasha qizim. Qani? Faqat qurrak otish bo'lmasin. Ha, qurrak otish qanaqa bo'lar ekan, eshitmagan ekan bizda. Ha, endi Hasanbay otsalar, naq Mamat polvonni traktor bo'lib ketadi-da. Hasanbay otsa-chi? Hasanbay otmaydi. Hasanbay otsa, parovozi go'dog'i bo'lib, uy ovoz ham chiqarib qo'yadi. Hasanbay otmaydi dedim. Lekin yana ming'illaydigan bo'lsang, ha. Mana senga qarab uchadi. Ha, biz qarab turar ekanmiz-da. Yo'q, sen qarab turmaysan. Sen qarab yotasan. Tushunarlimi? Hasanbay otmaydi dedimmi? Otmaydi. Ha, bo'pti, ko'ramiz. Umuman otmaganman. Ha, endi Xudoyam bandalarini ba'zilarini sal maqtanch qilib yaratar ekan. Ey, o'chiray. Agar hozir chakayni yopmasang, haliga oyoq kiyim bilan achamlashib yotasan. Tushundingmi? Ha, tushundik. Bo'ldi, Hasan aka. Yotib dam oling. Qolganini ertaga urishasizlar. Ko'rmaysanmi o'zini? Uxlagani qo'ymayapti bu jon. O'zing bir narsa de unga. Men allaqachon uxlaganman. Bujon. Voy bujon. Nima? Aroq kasofat yo'qligida biroz gaplashib olaylik. Hech uqim kelmayapti. O'zing ishlaring yaxshimi? Yaxshi. Televizorga ham chiqmay qo'yding. Akajon, biz hozir yangi dastur tayyorlayapmiz. Yaqinda Avstraliyaga ketamiz bir oyga. Uzoqdir, ha? Qayer? O'sha, Avstraliyada. Uzoq, kenguru o'sha yerda bo'ladi-da. Televizorda ko'rganmisiz? Ha. Ko'rganman, haligi qorindagi to'rvasin demasa, xuddi o'zimiz eshitgan gapdi, ha? Shu Alloh taolo sigirni ham to'rvasi bilan yaratmagan ekanda. Ey, o'tgan yili sigirimiz tug'ildi. Buzoqchasi nimagadir nimjaroq tug'ildi. Ey, uni odam qilgunimizcha yangan ikkovimiz esimiz ketdi. Ana eshitmasin. Shuni ham keyin gap qiladi, sigirni to'rvasida. Hasan aka, nimaga hadeb urushaverasizlar? Kim biladi deysan? Bilasan bu jon. Husan akang bilan bir kun urushmasam-chi, xuddi qopini yo'qotib qo'ygan devonaga o'xshab yuraman. Injib bo'lib qolaman-da. Keyin yangangga ham baqiraveraman, jiyanlaringga ham. Shu ko'rsoqda bilan bir ikki og'iz g'idi bidi qilsam, odam bo'laman qolaman. Gohida injiqligim tushsa, yangangam borib ukangiz bilan bir ikki og'iz hangomalashib keling deydi. Ha, bizning hangomamiz o'zingga ma'lum. Men tog'dan kelsam, u bog'dan keladi. Uni ham biror narsadan jahli chiqsa, kichkina yangang bizniga chiqarib yuboradi. Bir payt talmov surib kirib keladi. Nimaga kelganini bilsam ham indamay turaveraman. Soqolmisan? Nimaga gapirmaysan deb gap boshlaydi. Agar ishlaring qalay, bolalaring yaxshimi desam, yana ko'nmaydi. Namuncha so'rab surishtirasan. Nima men qamoqdan kelyapmanmi? Haligina ko'rishdik-ku deydi. Lekin to'g'risi bu jon, u tentakni yaxshi ko'raman. Faqat o'ziga aytib yurma tag'in. Boshimga chiqib oladi-da. Mayli, bo'ldi, endi dam oling. Ertaga shaharni aylanamiz. Bo'pti. O'zingga ham yaxshi dam ol. Rahmat. Ye, hali ham uxlamadingizmi? G'ong'ir, g'ong'ir qilib uxlatmadinglar. Hey, buyoqqa. Nima deysiz? Buyoqqa. Sekin, sekin. Sekin. Ha, ko'rmadi. Sekin. Buyoqqa. Xo'sh, nimani gaplashdinglar? Shundoq, buyoq-buyoqdan. Meni g'ibatimni qilgandir-da? Yo'g'e, ne unaqa deysiz? Bilaman-da. Uni gapiga ko'p ham quloq solaverma. Aql degan narsa yo'q unda. Bambukka o'xshab o'sib ketavergan. Nimaga o'xshab, nimaga o'xshab? Bambuk bor-ku. Haligi qamishga o'xshagan ichkovak. Bo'y jonivor 8 metr. O'shada. Husan aka, nimaga hadeb urushaverasizlar? Ana undan ham so'radingmi? Ha, so'radim. Nima dedi? Bilmayman dedilar. Unda men ham bilmayman bu jon. Nega?
Sen çe bu can? O zeyni ihtiyat kılmayla mı? Nima ge? Ha endi begona shahar, yaxshi bor, yomon bor. Ko'zga yaqin qissan. Unisiga kasbinga ham halgiday. Qanaqa? O'yinchida. O'yinchi emas, raqqosa. Kim aytadi sizni hamma narsani tushunadigan odam deb? Ehtiyot bo'lgin deyman-da, o'zing tushunasan-ku. U ma'noda bo'lsa mayli. Agar senga bir narsa bo'lsa, o'lib qolaman. Voy akay, qo'rqmang, hech nima bo'lmaydi. Chumchuqdan qo'rqqan tariq ekmaydi degan gaplar bor-ku. Thank you.
buvijon. O'zi sog'ingan ekanman dastlab. Yaxshi ham keldik qara. Doim Hasan bilan boramiz, boramiz deymiz u hech kelishib qolmaydi. Mana nihoyat keldik. Xudoga shukr, sog' omon ekansan. Boshim yorgan esingdami? Yo'q, qachon? Bir kuni unda kichkina eding. Seni yelkamga puchib olib, qayerda ketayotgandik. Qo'lingda qayroqmi, nimadir bor edi. Boshimga tushirib qolding. Voy, keyin nima bo'ldi? Keyin so'rama. Bir hafta qimirlamay yotdim. Ayniqsa onamizning o'limidan keyin bizga suyanib qolgan eding. Uyda aytganing aytgan, deganing degan edi. Hasan bilan men ertalabdan kechgacha xizmating deydik. O'zing kichkina bo'lsang ham o'lgidek bijildoq eding. Mushtikkina bo'lib turib hammamizga aql o'rgatarding. Shuning uchun seni bujon deymiz-da. Eski darding. Prinsipga bo'lganing esingdami? O'shanda o'zim seni yelkamda olib borganman. Nimangda borgan? Sendan so'rayapman. Nimangda borgan? Yelkamda? Ey, noma'qul buzoqni go'shtini yebsan, tushundingmi? Mening motosiklimda borgan. Qaychida qarasam, lulkaga lentasi tushib qopti. Yana qaytib borib, keyin o'zim chiroyli qilib bog'lab qo'yganman. Sen hatto lenta bog'lashni ham yoshitmagansan. Maktabgacha ham yetib bormabdi. Mana biz bog'lashni joyiga qo'yamiz. Nimaga desam, men flotda xizmat qilganman. Bildingmi? Matrosha qilib bog'lab tashlaganman-da. Gapingiz to'g'ri, esimda. Keyin bir hafta yecha olmay yurganman. U 2 sinfda edi. 1 sinfga o'zi borganman. Aniq esimda. Ertaga 1 sentyabr degan kuni suyunaga ichib kelib, traktorni transformatorga dabadang qilib urganida. Qishloqda chiroy yo'q edi o'sha kuni. Suyunakachi har kuni ichib kelib, har kuni traktorni transformatorga urardi. Qaysi birini aytyapsan o'zi? 31 avgustdagi sinida. O'sha kuni kechasi bilan bu jonni kiyimlarini dazmollab chiqqanman. Kompyuterim yaxshi ishlaydi. Kompyuteringa o'tishsin-da seni. Gapini qara. Chiroq o'chib qolganmish-da, bu kishi ertalabgacha dazmol qilganmishlar. Kallang qursin, kalta xalta. Senga kim elektr dazmol deyapti? O'g'ildan haligi ko'mir dazmolni olib chiqqanman. Hovlingga oxirgi marta qaysi yili ko'mir tushirganding, ha? To'g'ri, ko'mir yo'q ekan. Keyin haligi tolni shoxini yig'ib yoqib solganman. Nima qilib tushunga? Bo'ldi, bo'ldi qilinglar deyapman. Ikkovingiz birga olib borgansizlar, bo'ldimi? Endi yotinglar, kech bo'ldi. Chiroqni o'chiraman. O'sha kuni jumazaga qizni chiqazgan, to'g'rimi? Sen joydami o'zi? Chiroq bo'lmasa qanaqa qilib qiz chiqaradi? Kunduz chiqaz bo'lmaydimi qizni? Yetar endi. Kechqurun uxlata olmaysan, ertalab uyg'ota olmaysan. Bujon, bo'ldi mana yotdim. Indamasa juda ham. Bo'pti, bo'pti, bo'pti. Bo'ldi mana yotdim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Kechirasiz. Men Komilni dadasi bo'laman. Bir ikki marta kelib topa olmadim. Uyga olib ketmoqchi edim. Otasiman deng. Ayni vaqtda keldingiz-da. Qani marhamat, keling o'tiring. O'tiring, o'tiring. Keyingi vaqtda Komilingiz juda ham g'alati bo'lib qoldi. Nima desam ekan? Xayoli joyda emas. Darslarga ham kesik keladi, bo'lmasa yo'q. Eshitishimcha, yotoqda ham har kuni yotmas ekan. Qayerda yuradi? Kim bilan yuradi?
yolg'iz xudoga ayon. Yüz gram choyizdan quy. Hisob kitobni keyin qilamiz. Daftarchaga yozib qo'ying. Aytdim sizga. Men boraman deb. Oling pulingizni. Ikkinchi qaytarilmasin. Uyat bo'ladi-ya. Hopmi? Bu kam deb ochig'ini ayta olmaysizmi? Tinchlaning. Hammang shunaqasanlar. O'zingizni farishta qilib ko'rsatasanlar. Tinchlaning. O'zingizni bosing. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mana ko'rasiz. Tinchlaning. Omesiyoma. Bularni hammasi shu. Pora bersa yomaydi. Nos qiladi. Ishini ham bitir bermaydi. Meni tanıyapsanmı? Bir gramam tanımadım. Bu men. Egem kul. Keldim. Kecha. Hayo, o'tgan kuni. Bolalarni uyga olib keldim. Katta bo'lib qolishibdi. Hay aytganday tabriklayman. Nevarali bo'lmas. Hali o'zim ko'rganim yo'q u. Lekin menga o'xsharmish. Men ham bir gram ko'rganim yo'q. Meni ham oyog'im tortmayapti. Shahnoza hali uyga kelganicha yo'q. Tushunaman. Ixtiyori o'zida emas. Fatxulla qo'yib yubormagan. Nima? Fatxulla? Nega kelding? Yaramas. Mastura. Nega kelding? Mastura, o'zingni bos, bo'ldi. Mastura, nima qilyapsan? Bo'ldi. Tinchlan. Mastura. Bo'ldi. Tinchlan. O'zingni bos.
o'tir, Mastura. Tinchlan. Tinchlan. Dada. Dadajon. Oyi. Dada. Oyi, nima bo'ldi? Hech narsa. Bo'pti, bo'pti. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Oyi. Dada.